Nechi pul, aka? 135 deyapmiz, aka. 135 million so'm so'ralyapti. 21 bo'lsa, пробег i yaxshi ekan, 21ga 135 million sal balandroq, aka. Aka, Chiroyli qilib kelishtirib bersangiz, man qo'yaman. Ko'rib keyin pul sanab beraveradi. Birorta joyga bironta nuqsoni bo'lsa, yarim pulga beraman, aka. Bo'lmasa qo'lni berasiz bunga ham. 120 million so'm. Yo'q, aka. Ha? Bo'lsa qo'yaylik 120 million so'm. Kam bo'ladi, akajon. Sizni hurmatingiz bor, sizni doim kuzatamiz, doim ko'ramiz. Rahmat. Shu uchun ana bo'lyapti, aka. Rahmat. Man boya ham aytdim sizga, manga 1 so'm pul kerak emas. Man faqat xalq uchun sizniki sotilsa xursand bo'laman, kimdir olib minib mazza qilsa xursand bo'laman. Mashinalar arzonlab ketyapti. Bu ham xalqqa yaxshi bo'lyapti. Shuning uchun siz ham nimadir niyatda olib chiqqansiz. Shunday. 120 bo'lsa qo'yaylik. Aka, juda past so'rayapsiz, akajon. 135 deyapmiz, endi mo'ljalimiz 130lar bo'lsa sotamiz deb turuvdik. Endi siz keldingiz, siz kuzatib beramiz. Endi sizga bir nima Ko'ngil deyolmayman, qancha? aka. 25 mi? Yo'q, akajon. Ha, 25 ham baland, pastmi? 25 bo'lmaydi, aka. 25 ham past. 30 deb turibmiz endi. Bilmasam, shu bozor tushgani uchun pastlab boryapmiz-da, aka. Ko'ngil 30 mi? 30 deyapmiz-da. 30 ham baland, aka. 30 ga ham baland. Bozorda ko'rib turibsiz. Biz ham aylanib yuribmiz, bilamiz. 2021 bo'layotgan bo'lsa, пробег i yaxshi, tozaligi. Shuning uchun, ha, shunday. Beradi. Shuning uchun ham misol uchun 100 million, 110 million qilmayapmiz. Shunaqa joylari bor, 21lar 100 million sotilayotgani ham bor, 110 million sotilayotgani ham bor. Mashina tinig'i uchun aylanib qaradik, ko'rdik, top-toza bo'lganligi Top-toza. uchun 25 bo'lsa bitadi. 28 bering, mayli, aka. Dangallik. Ya 28, shu 28 baland, aka, 28 qilib qo'ymaylik. Shu sotilsin, baland qo'ysa hech kim so'ramaydi shuni. Chiroyli qilib qo'ysak, kimdir telefon qiladi sizga, kimdir oladi, yoqadi. Kimgadir mashina hozir bitta chiroyli qilib обзор qilib beradi shogird. Bo'ladimi? Akajon. O'zim siz muxlisizman, o'sha uchun nima desangiz hay deb ana. 28 demang endi. Ha, 500 ming qo'shsa bo'ladimi? Ha? 27 bering, aka. Maydalatsak ana bo'lmaydi. Mana qarang, 6 qo'yamiz shuni ham, 26 qo'yamiz. Mayli, aka. Bo'ldi, ha? Siz uchun faqat. Kaskasi top toza, bufergacha родной ekan, 30 ming kilometr yurgan ekan. Metallar qo'yib, balonlar qo'yib, hamma nima qilinishi kerak bo'lsa mashinaga hammasi qilib qo'yilgan ekan.